Assalomu alaykum hammalarga. Ko'rib turganingizdek, hozir Lacetti 1 avtomobiliga kardinal chexol o'rnatib berilish jarayonida ichkarida shu mijozimiz o'tiribdilar. Hech qanaqa tayyorgarliklarsiz, shunchaki kiramiz va kardinal haqida fikr so'raymiz. Nega aynan shu mashinani shotga olib kelib kardinal taqotdilar? Shu haqida fikr silagan qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ringlar. Assalomu alaykum. Aka zoom sizni. Malika, salom charchan, salom zumiz. Biz sразу samimiy chiqish uchun videoni boshlab turardik. Hozir aynan qaysi chexolimizni taqasiz? Scorpion taqasiz. Undan oldingi chexolingiz qaysi chexol bo'lgan? Yo'q, endi taqyapsiz. Ha, endi taqasizlar. Qayoqda ko'rdinglar va nima uchun aynan kardinal taqasiz? O'rtam tasdiqi yaxshi bo'ldi. Aka, siz aynan nega kardinal tasdiqlingizni o'rtog'ingizga? O'zim qo'yganman, jentrem. Ha, o'zingiz qo'ygansiz. Siz undan oldin jentrezga nima chexol qo'ygan edingiz? Magnato qo'ydim. Shuning uchun qancha bo'ldi uni o'zingizga qo'yganingizga? 7 oymi, 8 oy bo'ldi. Bittasiga 1 yil bo'ldi. Qanaqa sostayanasiz? Holati yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Nimaga kardinal tanlagansiz? Masalan, nima ustunlik tarafi bor yoki qanaqa? Endi garantiyasi borligi uchun, sifat. Ko'rib turgan, ikkilanib turgan obunachilar uchun birog'iz kardinal haqida fikringiz. Kardinalga ishonsangiz bo'ladi, yaxshi sifat. Shu rubrika agar sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni qoldiringlar. Shunaqa mijozlarimizdan samimiy fikr so'rashda davom etamiz. Kuzatishda davom etinglar va unutmanglar, kardinal sifatni qadrlovchilar uchun. To'g'rimi? Salomat bo'ling, aka. Rahmat kattakon. Kuzatishda davom etinglar.